dislokatsiyalar bo'yicha dijurnalistga telefon qilasizda, navbatchi yozing yoki telegrammida pravani tashlab berasizda, ular forma birni chiqarib qo'yadi bazadan. Shundaymi? PPS o'sha hududga biriktirilgan PPS bunga kirib, sizlar turgan joyga forma birni olib beradi sizga. Siz keyin o'sha protokolni forma biri bilan protokolni yuborib beradi. Haydovchi bunga qancha vaqt ketsa ketaversin. Yarim soatmi, bir soatmi, maqsad shu. Bir hafta 10 kundan beri ogohlantirilyapti xalq. Haydovchilar ogohlantirilyapti, qo'lga tushdimi? Dakansa joyida bosiladi. Tushundingizmi? Siz xodimlarga demak, bo'ldi. Apartmentga boshingizni yanda, yomg'ir yog'otgan mashinaning ichida sharoit berasiz, keyin boshlaydi. Yo'anda agar boshlaydi-ku ana mushohada qilishlarni. Bu ham eng katta natijaga kiradi. Men aytib qo'yay, ertalabga bitta minimum agarda nipochinenni qilsanglar, masalan, sizlar o'sha smenani cho'p ishlaringizga qo'yib beraman. Pashireni ham qo'shamiz. Endi bunga pul emas, etmosh bo'lganim ertalab bu yerda boshlab o'tmayman. Kelishdingizmi? Nipochinenni yaxshilab tushuntirasiz, hurmatli fuqaro. Yo, inspektor, sizga aytilganida, ogohlantirilganida, qo'pollik qilmang, davlat idorasining xodimi, davlat idorasining xodimini qonun talabini bajarmaslik, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning falonchi moddalarini keltirib chiqaradi. Endi nima deyapsiz, deb boshlaydi, to'g'rimi? Shu joyda qo'pollik qiladigan bo'lsa, siz hududiy PPS yoki o'zingizga gvardiya shaq o'tirib, narushni gonga raport yozib beradi. Sizlar gvardiya chotki material uchastkavoy dijurniy shaqlatib siz bilan birga GAIlar tadbir qilyapti. GAI to'xtatib beryapti, dokumentni olib shundan sizga beryapti. Siz shang'illatib beryapti. Kvitantsiya beryapti, bor to'lab kelgin deyapti.